Assalomu alaykum hammaga obunachilar, sizlar bilan men yana Novik 7 bo'ldim akalar. Xo'p, bugun biz Minecraftga emas, tekinga miltiq o'rnatamiz. Mana bu download Minecraft 1.21 versiyasi o'rnaydi. Boshqalarni ham ko'rsataman. Otayerma voy. Boshla. Hop, mana botka biz hammasi bor, har xil. Hammasini qo'yishni o'rgataman. Hop. Avvalambor sizlar kanalga like va obuna bosishni unutmanglar do'stlar. Sizlarga qiynalib videolar topyapman. Shunaqa Minecraftni maza qilib o'ynashinglar uchun Minecrafterlar ham maza qiladi akalar. Like, подписка ni bossanglar afsuslanmaysizlar. Bunaqa Minecraft videoni boshlaylik. Xo'p. Biza birinchi Play Marketga kirib Minecraft, mana Minecraft Gun Mod for Max P deb yozasizlar. Yozib bosasizlar narsani, keyin va mana bu narsani olasizlar, topdingizlar. Men topganman. Xo'p. Keyin sizlar mana bu kirasizlar. Mana bunga kirasizlar. Kirasizlar. Kirganinglardan keyin mana bu turadi, mana bu. Files va bir gun pack va 3:1 turadi. Hop. Mana shuga kirasizlar. Better bosmaysizlar, mana buni bosasizlar. Hop. Bossasizlar. Pastga tushasizlar-da. Mana download deb bosasizlar. Download. Ana shuni bosganinglardan keyin reklama qiladi. Shunday qilib. Hop. Keyin esa reklama tugagandan keyin mana bu installni bosasizlar. Va bu yerda bunday bo'lib chiqadi. Sizlar tortgan Minecrafterlarga bosasizlar. Va Minecraftga kiradi. Minecraftga kirgandan keyin chiqib ketamiz. Mana endi o'zi xabar keladi mana bu tepada. Mana bu yerdagi tepada xabar keladi. Hop. Keyin sizlar uni qanday o'rnataman desanglar, uni kirib olgandan keyin mana buni bosasizlar. Kirganinglardan keyin mana buni bosasizlar. Keyin mana buni bosasizlar. Mana shuni bosasizlar. Keyin pastga tushib mana bunga kirasizlar. Наборы параметров kirasizlar. Bosasizlar. Keyin mana bu ba minus bp v2 fix ga kirib mana shuni bosasizlar. Mana bu sandiqchani eslab qolinglar. Shuni bosganingizdan keyin yo'qoladi. Nimaga aytayim? Chunki bu merga kirib ketadi o'yinga. Va o'yinni bosasizlar. Hozir kirguncha sizlarga pauza qilib turaman. Kirgandan keyin hozir выживание xullas kreativga o'tib olaylikda. Shunday kreativga o'tasizlarda, mana bunga kirasizlar. Uxlab qolinglar. Kirasizlarda, mana bunga kirasizlar. Kirganinglardan keyin mana shu yerlarda miltiqlar turadi. O'xshamasa yomonlayverasizlar. Sizlar bilan Novik bo'ldi. Xayr. Xayr, obunachilar.